Qozog'istonning birinchi prezidenti Nursulton Nazarboyev qayerda? Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Video ostida bor yo'g'i bir dona like tugmasini bosib qo'ying. Eng tezkor va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun podpisatsiya orqali obuna bo'ling. Shu orqali siz hamma xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz. Nazarboyev qayerdaligini hech kim bilmaydi. Aleksandr Lukashenkoning matbuot kotibi bugun Qozog'iston birinchi prezidenti Nursulton Nazarboyev bilan telefon orqali Qozog'istondagi vaziyatni muhokama qilganligini aytmoqda. Lekin uning qayerdaligi sir tutilmoqda, deyiladi xabarda.